Assalomu alaykum, Qashqadaryo Penobloklari kanali obunachilari. Barchalaringizga xayrli kech. Bugun mana kech bo'lishiga qaramasdan bir penobloklarni tanishtirib, bir обзор qilay deb video qilyapman. Bizda har doimgidek lotoklik bloklar, tumbalik bloklar hammasidan har doimgidek bor. Ko'rishlaringiz mumkin, hammasi qurigan, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Pishiq bo'ladi judayam, mana sifatli joyidan bo'ladi bizda. Keyin mana bu yoqda ham teshiklik to'mbalik bloklarimiz. Bloklarimiz ko'rishlaringiz mumkin, sifatlari ajoyib. Garantiyali bloklar bo'ladi. Burchaklarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Qirralari juda ham zo'r. Yaxshi holatda ko'rishlaringiz mumkin. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani. Joydagi narxi 13 ming so'm. Qo'shni viloyatlarga, qo'shni tumanlarga ham yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Yetkazib beraveramiz. Kimga qancha kerak bo'lsa. Bloklarimizda sifat juda ham zo'r. Ovozini eshitib o'zi baho bersalaringiz ham bo'ladi. Qattiq, qo'l botmaydigan, boyagiday yukka ustiga bolor bossa, boshqa qilsa ezilib ketmaydigan bloklar mana shu bloklar bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin. Ovozga baho berib kommentariyaga yozib ketamiz. Tushunadiganlar bor kanalimizda. Juda ham qattig'idan bo'ladi bloklarni. O'tda yonmas, suvda cho'kmas bloklar mana shu bloklar bo'ladi. Manaman degan Qashqadaryo bo'yicha, boring O'zbekiston bo'yicha manaman degan penoblok bilan tenglasha oladigan bloklar mana shu bloklar. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Latoklik bo'ladimi, to'mbalik bo'ladimi, hammasidan razmerlarimiz 20, 30, 60 bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Razmerlari mana. Bunaqasi 20 bo'ladi. Eni qalinligi, podyomi 20, eni 30, uzunligi 60. 20, 30, 60. Bu standart razmer deyiladi. Kim xohlasa pergorodka teradi, shu mana shu qo'yilgan holatiga, kim xohlasa yotqizib teradi. Garantiyalik sifatli bloklar mana shu bloklar. Quriganidan. Ovozini ko'rishlaringiz mumkin. Kilogrammi bir xil kilogrammini so'raydi. 15-16 kilo chiqadi har biri qurigan holati 15-16 kilo. Nam holati 32, 33, 34 kilogacha bo'ladi. Har xil endi. Sifatli oliy navli gipslardan ishlatyapmiz. Buxoro Kogonning gipsidan ishlatamiz. Sifatli gipslardan foydalanamiz. Sement ham yaxshisidan foydalanamiz. Indiski granula ishlatamiz. Gel yo boshqa narsa ishlatmaymiz. Penalarimiz ham juda sifatli chiqadi. Ha, xomashyolarni sifatlisidan foydalanamiz. Shitobi chiqarayotgan bloklarimiz juda ham sifatli bo'lsin. Olgan xaridor ham barakat topsin deb chiqaramizda. O'shaning uchun ikkilanmasdan kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Juda ham sifatli. Narxlari 13 ming so'm yuklab beramiz shu 13 ming so'm ichida. Bu o'tgan yilgi narx bo'yicha qolib ketdi narxlarimiz, hali ko'tarilmadi. O'zi aslida yo'l kiralar, gips narxlari ham ozroq ko'tarilgan, lekin biz narxlarni ko'tarmadik hali. Eski narx bo'yicha turibdi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Ekranda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaversalaringiz bo'ladi. Telefonlarimiz 724 ishlaydi. Ha, bundan tashqari aytgancha bundan tashqari bizda penalomboz xizmati ham bor. Mana shu pena qorishmasidan, rastvoridan Tomlarga ham quyib berish xizmati bor, loy o'rniga пеноломбоз deydi. Kimdir eshitmagandir. Пеноломбоз deydi. Tomga loy o'rniga bosib beramiz, tom yopishga quyib beramiz mana shu пена qorishmasidan. Juda ham yozga salqin, qishga issiq, issiq sovuqni o'zida ushlaydigan, sifatli, yorilib qolmaydigan, sifatli joyidan bo'ladi. Buni ham narxlari kelishilgan holda qo'shni tumanlarga, qo'shni viloyatlarga kattaroq объем bo'lsa, borib qilib bera olamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 5 santimetrligi kvadratiga 45 ming so'm, 40 ming so'm atrofida bo'ladi, tagidagi основания siga qarab. 10 santimetrliklari 65, 70 ming so'm bo'ladi. Joyiga qarab, mana bu tagidagi tomni yopilishiga qarab, kimdir vassa bosgan, kimdir boshqa, o'shanga qarab kelishtirib beramiz. Uy egasidan faqatgina suv va tok bersa bo'ldi. Qolgan hamma mahsulotlarni, xomashyolarni o'zimiz bilan olib boramiz. 1-2 kun ichida ishingizni bitirib, sifatli bitirib topshiramiz, xudo xohlasa. Murojaat qilaverasizlar, ekranda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Telefonlarimiz 7/24 ishlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.